O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 6-fevral kuni farmatsevtika sohasini rivojlantirish borasidagi ishlar natijadorligini tahlil qilish istiqboldagi dolzarb vazifalarni belgilashga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda sohadagi belgilangan vazifalar ijrosi qoniqarli emasligi ta'kidlandi. Prezidentimiz mahalliy korxonalarda import o'rnini bosuvchi mahsulot ishlab chiqarish, davlat tibbiyot muassasalarini dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash, tarmoqdagi erkin iqtisodiy zonalar faoliyatini tubdan yangilash kabi yo'nalishlardagi muammolarni tanqidiy tahlil qilib, ularni hal etish bo'yicha istiqboldagi muhim vazifalarni belgilab berdi. 7-fevral kuni Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev raisligida xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Topshiriqlarga muvofiq, O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasining barcha bo'g'inlardagi rahbarlar faoliyati tanqidiy o'rganilib, vazifasiga noloyiq kadrlar o'zgartiriladi, oila institutini mustahkamlash konsepsiyasi loyihasi ishlab chiqiladi. Ayollar bandligini ta'minlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Shu kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Muloqotda xalqaro va boshqa dolzarb masalalar muhokama qilindi. Davlat rahbarlari O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi azaliy do'stlik va qardoshlik aloqalari hamda an'anaviy yaqin hamkorlikni har tomonlama rivojlantirish va mustahkamlashga tayyor ekanliklarini yana bir bor tasdiqladilar. O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onga mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelishni taklif etdi. Shu haftada e'lon qilingan davlatimiz rahbarining 2018-2022 yillarda aholi punktlarini bosh rejalar bilan ta'minlash, loyiha tashkilotlari faoliyatini yaxshilash, shuningdek, shaharsozlik sohasida mutaxassislar tayyorlash sifatini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq 2018-2022 yillar davrida 23 ta shahar va 115 ta shahar posyolkasi bosh rejalari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Jizzax viloyatida 55 ta qishloq, ovul, fuqarolar yig'inlari hududlarini me'moriy rejalashtirishni tashkil etish loyihalari ishlab chiqilishi belgilandi. O'zbekiston Prezidentining 6-fevraldagi respublikaga turistlar oqimini ko'paytirish, kirish turizmini milliy iqtisodiyotning muhim tarmoqlaridan biriga aylantirish, mamlakatning madaniy, tarixiy merosi va tabiiy boyliklarini keng targ'ib qilishga qaratilgan kirish turizmini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan 2018 yil 1 maydan boshlab tranzit bo'yicha harakatlanayotgan xorijiy yo'lovchilarga kelishlari bilan 72 soat muddatga qisqa muddatli kirish vizalarini berish joriy etiladi. Xalqaro qatnovlar uchun avia chiptalarni tan narxidan past narxlarda sotish huquqi berildi. Ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqiladi. 7-fevral kuni qabul qilingan ichki turizmni jadal rivojlantirishni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga ko'ra O'zbekiston bo'ylab sayohat qilish yo'rosidagi ichki turizmni rivojlantirish dasturini amalga oshirish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Bir oy muddatda turizm infratuzilmasining bandligini hisobga olgan holda hududlar hamda jalb etilgan tashkilotlar miqyosida turlar va ekskursiyalarni tashkil qilish jadvallari tuziladi. Targ'ibotni yo'lga qo'yish va tur operatorlar uchun bir qator imtiyozlar ko'zda tutiladi. 9-fevral kuni davlatimiz rahbari Toshkent metropoliteni Yunusobod yo'nalishi 2-bosqichi qurilishi, tumanlarda barpo etilayotgan yangi madaniyat va istirohat bog'lari, maqbara va masjidlar, yo'l o'tkazgich uy-joylar va qator ijtimoiy iqtisodiy shaharsozlik loyihalari bilan tanishib, ularni zamonaviy texnologiyalar asosida bunyod etish, obodonlashtirish aholi uchun keng qulayliklar